Qo'shilgan qiymatga ega tayyor mahsulot ishlab chiqarish rag'batlantiriladi. Bu haqda joriy yilning 14 mart kuni imzolangan Prezident farmonida belgilab qo'yildi. Farmonga ko'ra, 86 turdagi mahsulotlarga eksport boji o'rnatilmoqda. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish arafasida ushbu bojlar nima uchun muhim? Batafsil navbatdagi lavhada so'z boradi. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishda davlatlar uzoq va murakkab tayyorgarlik jarayonidan o'tadi. Ammo unga a'zo bo'lish mamlakatning xalqaro iqtisodiy tizimga yanada integratsiyalashuvini ta'minlaydi va uzoq muddatda iqtisodiy rivojlanish uchun muhim imkoniyatlar yaratadi. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish arafasida ishbilarmonlarimiz pastga emas, yuqoriga harakat qilishlari lozim. Shundagina jahon bozoridagi yirik kompaniyalar va brendlar bilan bellasha oladilar. Jahon savdo tashkilotiga kirish davlat uchun kuchli siyosiy irodani ko'rsatadi. Tadbirkorlar birinchi navbatda raqobat qilishi ichki bozor bilan emasda, xalqaro, ya'ni o'zi shu sohada rivojlanib bo'lgan professional firmalar bilan raqobat qilishga to'g'ri keladi. Xalq nimani kutadi deydigan bo'lsa, Jahon savdo tashkilotiga kiradigan bo'lsak, narxlar arzonlaydi yoki boshqa narsa deb kutishi mumkin. Bu narsa tez bo'lmaydi, bosqichma bosqich bo'ladi. Iqtisodiyot samarali ishlashni boshlagani uchun yakuniy iste'molchilar, uy xo'jaliklari, insonlarda tovarlarni sifatida ortishi, narxlarda tushishlar kuzatiladi. Endilikda tabiiy gazdan go'shtgacha 86 turdagi tovarlarga eksport boji joriy etiladi. Bu borada 2024 yil 14 martda Prezidentning mahsulotlar eksporti tartib taomillarini takomillashtirish va qo'shilgan qiymatga ega tayyor mahsulotlar ishlab chiqarishni rag'batlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Ushbu farmon O'zbekistonning 2030 yilga belgilangan strategiyasini to'ldirib, mahsulot va xizmatlar eksportini 45 milliard dollarga yetkazish nimani hisobiga amalga oshiriladi deydigan bo'lsak, demak, bu yerda xom ashyo mahsulotlarini eksportini kamaytirgan holda o'rniga qo'shimcha qiymat qo'shilgan mahsulotlar eksportini orttirish orqali, bundan tashqari, demak, eksport qiluvchi korxonalarimiz sonini, demak, 15 mingtaga yetkazish belgilab qo'yilgan. Demak, hozir 6,5 mingta bo'ladigan bo'lsa, eksport qilayotgan korxonalarimiz sonini, demak, 15 mingtaga yetkazish, chet davlatlarga eksport qilishda xalqaro standartlarga ega bo'lgan korxonalarimiz, ya'ni eksportchilar sonini ham orttirish nazarda tutilgan. Agarda O'zbekiston Jahon savdo tashkilotiga qo'shiladigan bo'lsa, mahsulotlarni yoki xizmatlarni eksport qilishda cheklovlar qo'yilmaydi, lekin istisnoli, demak, mahsulot yoki servislarni ko'rishimiz mumkin. Istisnoli deganda nimani nazarda tutamiz? Istisnoli deganda, demak, ushbu mahsulot yoki servislar davlat uchun strategik ahamiyatga ega bo'lgan mahsulotlar. Bu yerda, demak, asosan oziq ovqat mahsulotlarini ko'rishimiz mumkin. Ushbu mahsulotlar, demak, har bir davlatda oziq ovqat xavfsizligiga ta'sir qiluvchi mahsulotlar bo'lishi mumkin. 2025 yil 1 iyuldan go'sht mahsulotlari, bug'doy, don, guruch, mineral o'g'itlar, charm xomashyosi va yarim tayyor charm mahsulotlari, shuningdek, tabiiy gaz, paxta tolasi kabi strategik xomashyo mahsulotlariga eksport bojxona bojlari joriy etiladi. Ba'zilariga 30 foizdan, ba'zilariga 100 foizdan bojlar e'lon qilindi. Bungacha bo'lgan davrda bunday bojlar mavjudmidi desa, yo'q, bunday bojlar mavjud bo'lmagan, lekin bularni eksporti ham qilinmagan. O'zimizga ham bu tovarlar yetmagani uchun xomashyo sifatida eksport qilishga ruxsat berilmagan. Endilikda bu narsa Jahon savdo tashkilotini qoidalariga muvofiqlashtirildi. Sotish eksklyuziv huquqi qaysi tashkilotga berilmayaptida, faqat boj qo'yilyapti. Agar shu bojlarga qanoatlantiradigan tashkilot bo'ladigan bo'lsa, bu narsani eksport qilishi mumkin. Iqtisodchilar mazkur farmonni eksport tartib tamoyillarini yanada takomillashtirish, mahalliy xomashyo asosida qo'shilgan qiymatga ega tayyor mahsulot ishlab chiqarishni rag'batlantirish va qayta ishlash sanoatining investitsiyaviy jozibadorligini oshirishga xizmat qilishini ta'kidlashmoqda. Jahon savdo tashkilotlariga a'zo bo'lishgacha qishloq xo'jalik mahsulotlarini, bu go'sht bo'ladimi, don mahsulotlari hamda ipak mahsulotlarini Vazirlar Mahkamasining maxsus qarori asosida qisman muddatlarga eksportga ruxsat etilgan. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lganimizdan keyin ushbu ma'lum muddatdagi cheklovlar hammasi yo'q bo'ladi. Buning o'rniga Jahon savdo tashkilotlarining reglamentlariga asosan eksport qilinayotgan barcha mahsulotlarni eksport to'lovlari, bojxona ajratmalari hamda soliqlarni hamda sertifikatlash narxlarini qo'shgan holda doimiy ravishda eksport qilish imkoniyati yaratiladi. Umuman olganda, mahalliy strategik mahsulotlarga eksport bojlarining joriy etilishi bir necha muhim natijalarga olib keladi. Bu choralar ichki bozorda mahsulot taqchilligi xavfini oldini olish, strategik mahsulot ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash va hukumatga mahalliy ishlab chiqarishni samarali tartibga solish imkoniyatini yaratadi.